Assalomu alaykum, qarab yuboring. Assalomu alaykum. Hozir qizlar qarab yuborishadi. Qizlar emas, o'zingiz qarab yuboring. Mayli. Qarang, bizda hozir zo'r aksiyalar ketyapti. 150 mingdan sotilgan koftalarimiz 79 ming so'mdan. Qaysi razmer bering? O'zizga loyig'idan bering. Aha, xo'p. Shimlarimizga ham assortimentlarimiz juda ko'p. Ham narxlari 69 ming so'mdan boshlanadi. Sizga qaysi rangdan beray? O'ziga qaysi rang yoqadi? Qizil. Unda qizilidan ikkita berasiz. Xo'p. Bizda ayollar xohlagan barcha fasondagi kiyimlarni xohlagan razmeringizda topishingiz mumkin. Yaxshi. Ha, o'zingizga? Menga mana shu ko'ylak juda ham yoqadi. Unda shuni olamiz. Ikkitami? Uchta. Yaxshi. Bizda трендовый двойка larni ham har xilidan bor. A, narxlari ham hamyonbop. Aytguncha, menga mana shunisi yoqdi. Unda shuni olamiz. Sir bo'lmasa, bularni kimga olyapsiz? Bularni hammasi sizga. Tushunmadim. Man sizni anchadan beri kuzatib yuribman. Menga juda ham yoqasiz. Menga turmushga chiqing. Siz nima, mani to'rtta kiyim olib bersam, orqamdan ergashib tegib oladi deb o'yladingizmi? Kechirib qo'yasiz. Tashqaridagi BMW X7 kimniki? Ha, maniki, hozir olaman. Olvoring, chiqolmayapmiz. To'y qachon, begim?